Odamlar, odamlar, aqlli nodonlar, hayotdan nolimanglar, Xudoni o'zi o'g'lar. Kimgadir yaxshi yashash orzu tilak, kimgadir ishongani bor u tirgak. Qo'lidan kelgan ishni emas, do'stim, yarashgan ishni qilish kerak. Ayollar hayosini yo'qotsa agar, erkaklar olmasa matonat, vijdon, farzandlar xo'rlasa ota onasini, odamga ko'pirar tupurar zamon. Ayolni ko'rkini soch derlar, besoqol bo'lib qolmagin erlar. Tulkilar tirikchilik qilgan joylarda bola chaqa boqolmaydi sherlar. Hayvonlarni shohi arslon o'sha, yarador bo'lsa-chi talaydi pashsha. Barakalla, azamat, yashavor yasha, o'ziga tavakkal qilish zo'r isha. Deydilar bir boshingga bir o'lim, lekin tilim uzun, kalta qo'lim. Yaxshiyamki o'rtada burnim bor, bo'lmasa ko'zimni yerdi bu ko'zim. Daraxtlar bargidan judo bo'lsa gar, qaytadan topishar kelganda bahor. Odamzod do'stidan judo bo'lsa-chi, do'stchi barg emas, uni topish mahol. Hech kimga hech qachon oson tutmang, to'xtan yo'qdan yordam kutmang.